Turgan joyinglar Florida emas, bu Texasda kichkinagina shunaqa oroli bor ekan. Amerikani shu pastida. Undan keyin mana katta anaqa boshlanib ketadi. Endi вообще chiroyli. Eski shahar ekan bu. Katta portga shu yukimiz olib kelyapmiz, oversize. Bu portga endi men dokumentim yo'q, qanaqadir kartochkasi bo'ladi. Shu kartochka yo'qligi uchun hozir eskort chaqirganmiz. Сопровождение olib kirib olib chiqadi. Очередь qaranglar. Bosh ko'rib turgan hamma texnika boshqa davlatdan kelgan yo ketayotgan. Buni tanklar palla turishi. Uni bizni eskortimiz. Biz yukimizni mashina ustiga yuklaymiz. Bu bilan keyin kemaga tiqib yuboradi. All right, man, take this, follow me on out. You don't have to give the guards anything. I'll point you out the line. You get exit. I can need it come back office or no? No, you're done. So you good to go? You got your paperwork that they gave you at the office? Yeah. You're good. Thank you, boss. Then I don't. Follow you? Yes, sir.